Assalomu alaykum dehqon akalar. Bugun tarvuzpoyaga keldik. Tarvuzpoyani ko'rish uchun. Ekilgan tarvuzlar mana chiqqan. Ikkita uchtadan ekilgan. Holati yaxshi. Bittasini tomirini ko'ramiz. Tomir holati juda yaxshi. Oziqobop. Uzunligi ham ancha tomir qadagan. Bo'yi bilan teng. Yaxshi rivojlanyapti. Holati yaxshi.